Assalomu alaykum aziz do'stlar. E'tiboringiz markazida yangi Kia Carnival High Limousine versiyasi. Ushbu avtomobilimiz 3 armitrlik dvigatelman jihozlangan bo'lib, 285 ta ot kuchiga ega. Avtomobil ichki qismi to'liq qaymoq rangli sharm bilan qoplangan. Old o'rindiqlar elektroprivodda isitish, sovutish hamda eslab qolish funksiyalariga ega. Orqa eshiklar elektroprivodda ochiladi. Orqa o'rindiqlar esa isitish hamda sovutish funksiyalari va bel qismlari esa elektroprivodda boshqarish imkoniga ega. Avtomobilda 360 gradus kamera, avtoparkovka, adaptiv kruiz kontrol, Distronic, avtomobilni masofadan turib boshqarish funksiyasi, 3 zonali klimat kontrol, termopodstakanniklar va undan tashqari juda ham ko'p qiziqarli yordamchi funksiyalarga ega. Ushbu avtomobilni xarid qilish uchun Toshkentdagi Arendpost apsomizga murojaat qilinglar. E'tiboringiz uchun rahmat.